Tushunmadim. Mish qalanlar deysiz? Qaraqalarlar. Ani 5000 10000 berib sud bitta olib qo'yadigan ishmi? Natiz o'zlariniki. Arendaga qaytaydilar. Arendaga Matiz qaytarishlarini aytmasa, nu chiroyli qiz ekansiz. Men bir o'ylab ko'ray. Uy ham shoddi bo'lmaydi bu. Boy qizi bo'lsa ertaga to'y. Bo'lmasa o'zingiz bilasiz. Atak u yuring o'tini yaxshi qilib qo'yibdilar. Uyimiz kvartira. Qizimga sochi keladi, shu bitta xona remont qilib qo'yganlar. U ham o'zlariniki emas. Kamiga adingizni Matizni kiraq beradilarmi? Tushunarli. Nima ham deymiz siz? Baxtli bo'ling, yaxshi qiz. Yana bir maslahatini qilib ko'ramiz. Salama generator do'konimizda 3 kilovatdan 3000 kilovatgacha bo'lgan benzinda, gazda, salatida ishlaydigan generatorlarimiz bor. Hasan, ketib turing. Onajon, qiz bilan uchrashish kerakmi? Oldindan bilganingiz yaxshi. Mashina arenda, uyimiz kvartira. Adam malkash tishgan bo'lsa, siz qilganlarni chiqib turadilar-da. Siz ham bunaqa qizga uylanmasangiz kerak. Men hammasiga roziman, sizga uylanmoqchiman. Shuncha narsani bilib turib, nimaga menga uylanmoqchisiz? Chunki men arendadagi mashinangiz bilan emas, kvartiradagi uyingiz bilan emas, yoki alkashadingiz bilan emas, o'z bilan yashayman. Jamiyatimizda sizdagi erkaklar ko'paysa, balki hamma qizlar baxtli bo'larmidi? Hozirgi zamonda uylanaman deb onasini suvchilik qilib yuborib, chiqqandan keyin adasini mashinasi qanaqa ekan, uyi qanaqa ekan, kechalar bolalar ko'payib ketdi. Sallachi shimirichlaringni lozim ishdan kiyib olaring. Sizchisiz? Ha, sen. Senga xotin kerakmi? Yo'q, uni otasining pullari kerakmi?